Sozlamalarni qo'lda o'zgartirish hojati yo'q. Monitor hammasini o'zi qiladi. Ranglar yanada yorqin va aniq. Shu sababli raqiblarni ko'rish va ajratish osonroq bo'ladi. Bu monitorni menga eng yoqadigan joyi, bu monitor полный движение imkoni bor. Просто mana bunga qaranglar. Кстати, ножка si juda компактный, shunga ham o'ynayotgan paytingiz klaviaturaga tegib ketmaydi. Bu monitorda 3 ta HDMI mavjud. Undan tashqari display port ham bor. Bu nimaga kerak desanglar, PlayStation bilan kompyuterni bitta monitor bilan ishlatsanglar bo'ladi. Komplektda esa mana shunaqa дополнительный joystick beriladi. Bu joystick bilan полный monitorni funksiyalar bilan boshqarish imkonini beradi. Juda компактный, kam joy oladi va qulay instrument. Разминка qilasizmi? Ozgincha sensorlarni to'g'irlab olay. Oy oy oy. Kim keldi? Kim keldi? Kim keldi? Брат мой, белый. Assalomu alaykum, tuzukmisiz, chodam? Amchik, брат мой. Jeko aka. Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Uzr, turmadim, jigarim. Mana qarang. So'z shunaqa. Gambit o'tiribdi o'ynab, понял? Ye. Shokda anaqa 600 Hz monitorda. Yutasizmi yo'qmi Gambitni, nima deb o'ylaysiz? O'shami? Zo'r javob. Yutaman. Alo, keldinglarmi? Да, aka, anaqa qilinglar, sazir qilinglar. Assalomu alaykum, Jeko, qalaysiz? Assalomu alaykum. Yo'q, men emas, Javlon o'ynayapti hozir. Ha, Javlonmi? Ha, Javlon. Bo'ldi, создать. Tayyormisiz? Let's go. Да, men kirdim. Gambit agar 16:0 yutqizsangiz, men oshxona qilaman ekan. Ha, yo'q. Choyxona. Choyxona. Ha, choyxona. Oshxona, sorry. Men ham borib yesam bo'ladimi? Fokus, Jeko, давай. Delgras. Oy oy oy, спокойно. O, kim o'ynayapti hozir? Men. Jeko sizmi? Ha. Voy! Ты никто не ko'rdingizmi? Блядь, что за хуйня он попал? Паны флик, блядь. Bobur. Sorry, sorry. Birinchi jim turgan. Хорошо, хорошо. Oo! Nice. 100 долларов сейф. Gambit itda yotyapti-yu. Siz itda yotyapsiz mani. Oo, mana shu shot жесткий bo'ldi. Shu ishing yoqdi. Oy! Jeko, фора berasizmi? Ya aka, bu yerda игра жизни beryapti. Voy, nimasiga siqilyapsiz? Mana qarang, shamni qarang. Aka, otayotgan joyimga o'zingiz chiqib berasiz. Nima deyapti? Nima deyapti? Otayotgan joyimga o'zi chiqib berasiz deydi. Kovon aka, biz sizni kutamiz, hammamiz keling. Yo! Oldida odam bor, Telegramda video vызов qilib o'ynasinchi. Видео Ha, вызов? Discorddan kamerasini yoqsin. Камера не подключена к Discord, там отдельно. Но я покажу сейчас. Пацаны просят показать, что Гамбит играет. Man ko'rmaganman. Gambitni unaqa futbol qilib yurganini. Unda o'ldiryapti. Коробка yuribdi. Ha. Давай, anaqa Babur сразу o'ynayman. Сразу? Сразу. Unaqa otmang. Ya bunaqa пик qilish uchun aka, odam bo'lmasa kerak. Ладно, хуй с ним. Реклама это реклама. Bobur, клянись. Yo'q, Gambit Jekoni yutib qo'ydim degan. Osim Manda bitta чёткий o'yinchi. Да. Ayakka qo'yib qo'ygan. А, ты Ha, ko'tarmayapti говно. Типа, menga o'tirsa, и всё на. To'xta, hozir men bitta odamga telefon qilaman. Agar o'sha odam o'sha yerda bo'lsa, Давай, звони. Кому хочешь звонить, брат? Уже. Гамбит, ты меня слышишь? Алло. Да. Бля, что за хуйня? Hozir. Алло, слышишь? Идите ketdi. Создайте игру и пусть... Вот включи камеру, я сейчас через Телеграм звоню. Пацанам покажем, что Гамбит играет. А, короче, сейчас давай я создам игру. Бабур. Ular ataylar ozolmayapti telefonni. Бля, быстрее, ебаный, прикинь, Tualetda o'tiribdi. Gambit jalabchi chiqib hozir. Hozir chiqadi. Alim qiynalib o'zbekcha tushuntirib beryapti Gambitga, блядь, nima bo'lishini, блядь. Tushundingmi? Yo'q, kerak emas. Ладно. Kim bo'lsa ham, xavachchi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, o'tirsa o'ynayman. Создай, играй, Алим. Bolajonlar, где вы? Chotam, Gambit! Nima gap? Ketib qoldi mana bola o'ynab berayotgan. Фора beryapman, jigar. Да. Давайте. Keling, keling, mayli. Show-match qilamiz. Qanaqa show-match, voy? Yosh bola ko'ryapsizmi? O'yin bo'lsa, o'yin. Ye, блядь, kutmaysizmi? Nima qilaman? Yo'q. Okey, bo'pti, bo'pti. 100%. Endi 100% o'zi o'ynayapti. Ana Gambitni o'zi o'ynayapti. Ikkita video olsizlarmi deyman. Berilmayapsan, ha, emotsiyani. Prank. Ko'rsatyapti emotsiyani oxirigacha. Не, пацаны, Qani kamera? Qani kamera? Реально не пранк, реально не пранк, реально не пранк. Реально не пранк. Блядь. Gambit, chiqmaysizmi? Chiqmaysizmi? Otishmaysizmi? Yo, qarang, bekinib o'ynayapmiz, jigar. Ey, it bo'lib ketdik bir marta ham bekinmadim, voy. Qochib yuribsiz-ku, u yoqdan bu yoqqa. Ey, Alloh. Не, agar prank bo'lsa, если я сделал prank, Gambit bor, undaqa tepaga chiqib otolmaydi birinchidan. Men bu narsani bilaman. 100 mingga chiqib otyapti. 100%. Yashing tepasiga chiqib 100 talik o'zi emas. Kam. Man u bolaga 100 ming. O'tmadi. Не. Не, o'zlaringiz ko'rasizlar. Manga O'zlaringiz lekin ko'rasizlar. farqi yo'q. O'sha odam o'tiraversin, o'ynayman. Odam o'tiraversin, o'ynayman. Yaxshi! Bola o'zi emas. Shunaqa deb o'ylaysizlar. O'zimga chakan. Oxirgi raund или нет? E, baxtga. CV, чё с тобой, jigar? O'zi emas. 100 talik. Milliard foiz. 100 talik o'zi emas. Agar Baburello, agar shu videoda o'zi bo'lmasa, mana мужик gapim, Baburelloni videosiga boshqa hech qachon chiqmayman agar o'zi bo'lmasa. Bo'ldi. Bo'ldi, брат, boshqa chiqmaysiz. Bitta video olaman deb hammamdan. Ha, chunki u yosh bola qilib aldayapti-da mani. Biz уже bilib qoldik. Uni o'zi o'ynamayotganligini, уже boyagi o'ynayotgan odam boshqa, bu yerdagi hozir piklari, yashing tepasiga chiqmaydi. Gambit hech qachon o'ylab ko'rmagandik bu narsani. To'g'risida. O'zi emas, milliard foiz aka, qanaqadir просто aimga otishtirmaydi-yu Gambit bilan. Videoni Gambit yutyapti. Fokus qil. Hammani. Ha. Hozir men o'tiraychi, men aytaman. Men bilaman kimligini, hozir просто aytmayman kamerada. Bolalar, xafa bo'lmanglar. 2 haftadan beri o'ynayapman, чтобы instacase tayinlanadi. Men zo'r o'ynayman yoki nimalarga da'vogarligim yo'q. Просто 600 Hz monitor, вот. И o'yin. Bir yutiladi, bir yutqiziladi, все нормально. Zowie XL 2586 X Plus.